Mana dollarchaligiz ham shu chiroyli ekan-a, bular ham yangilik ham bular ham. Ha, dollarchaligi ham bor ekan. Bu ham shu qizchalar bor. Qizchalarga rosa yaxshi ketar ekan. Studentkalarga. Ha, studentka qizlarga. 3 gram esa 1.5 million bo'ladi. 1.5 million ama shunisi. 1.5 million so'm. Buni uzugi ham bo'ladi, do'stlar. Bo'ladi. Uzugi ham bo'ladi, do'stlar. 1.5 million so'm ekan mana shu. Xo'sh. Endi mana shunisi ham bir aytib yuborsangiz. Sazroq mana ko'rinishi. Hopsin chaqcha. Aha. Aha, bu ham shu ingliz tilidanmi bular? Bu ham birinchi o'rinda turadi chunki odamda bir nimasini yo'qotadi barchasi bu ham. Buni ham shu aytib o'tganingizdek 585 proba. Mana. 499 ekan. 248. O'sha 500 ming so'm. Narxi grami 500 ming so'm do'stlar. Mana. Ko'ringlar, shunga hisoblab beraman. Shuni ham hisoblang. 499 pulga qo'ysangiz 200. Komplektdan olib yubsang 3735. 3735 ming. Narx zo'r. To'g'risi, вообще endi bilmayman qanaqa, men o'zim narx navoni jamchalik bilolmayman, lekin uni tillolardi. Lekin menga uncha unaqangi qimmatga ham o'xshamayapti. Вообще super narx, to'g'risini aytsam. Endi kimga qanaqa bilmayman do'stlar. Turkiyaniki sal arzonroq yuradi, bilmayman sababi nimaga, chunki hozir O'zbekiston tillosi birinchi o'rinda turibdi-da, adashmasam. Nu, proba eksport bo'yicha hamma tomonlar. Tozaligi bo'yicha birinchi o'rinda o'sha hisobiga Turkiyadan ko'p kishi olib kelib sotishyapti-da, arzonga uchib nima qilishyapti-yu. Lekin mana son narsalar mana shu. Shu narsani borib bizga arzonroq variantini qilib berdik. Ha, ha, ha. Xuddi shu narsa. Xuddi misoli farqi yo'q, qaysidir zavodda ishlangan narsani dizaynini olib, kichkina sexlarga shuni qilib berishadi, keyin uni narx tushiradi. Endi ular bu zavod deb sotadimi, qanaqa deb sotishadi menga qarongi, lekin Turkiya deb sotishadi. Turkiya desa odamni olaveradi. Lekin Turkiyaning zavodi biziki bilan bir xil narx. Nima desiz, haliga O'zbekiston narsasi Turkiyada ommalangan, Turkiya narsasi O'zbekistonda xuddi shunday. Aka, mana shuni ham bir ko'rib berasiz. Mana shu ham chata. Voy, voy, yiqilib ham tushdi ikkitasi. Hozirda ikkitalarini. Endi ozgina. Bu ham yangi nima deydi? Yangi, bu ham. Mana shunisini ham olasiz aka, iltimos ekan. Hozir ikkitalarni olib. Endi do'stlar hammasini ko'rsatib chiqishga, hisoblab chiqishga sharoitimiz yo'q, chunki vaqt juda ko'p ketib qoladi, lekin harakat qilyapmiz. Bu shunga yarim soat bo'lib ketdi. Sariq. Aha. Jo'lti krasni, bir xil ikkovini. Aha. Buni ham jo'lti nimasi bor, sarig'i bor. Aha. Va qizili ham. Tak. Sizlar sal yosh kattaroq. Aha. Grubiy katta narsa to'qishni yaxshi ko'radigan ayollarga. O'sha shunaqa ekan. Zavodda stoq tillar, platin deyiladi. Aha. Bizda oq tillar deyiladi. Usti ham 585 bo'ladi. 585 ham. Ha. Ikkalasi ham bir xil ekanda, o'zi qo'yilgan. Ha, rangida farq bor, xolos. Qizil, oq, sariq. Aha. Mana shunisini aka hisoblab beringchi. Tak, buni baldag'ining o'zi 1081. Ancha og'ir ekan-da. Og'ir, ha. Zavod taligini hisoblab. Og'ir bo'ladi. Har doim og'ir ishlaydi-da. Umuman, istikdan shunaqa bo'lgan. Bu ham hali aytganingizdek, haliga uzmaydigan ekan-a, pichoqli emas ekan. Pichoqli emas. Pichoqli emas ekan. Og'ir bo'lsa ham, quloqqa zarari yo'q. Mhm. Italyanskiy zamon deyiladi. Mana shunga umuman haqiqatan alohida ahamiyat berishibdi, men juda zo'r. Mana shuni bitta hisoblab berasan-da aka, mana shuni. Bo'ldi. 1081 ekan. Aha. Buni 477 man adashmasam. Aha. O'ziga ham joy boshqacha. Ko'rinishlar. O'zim ham pechatkada ishlashim kerak edi. Pechatkani topa olmadim. Ko'proq qizlar ishlaydi pechatkada. To'ri 77. To'ri 77 ekan. Lekin meni ko'pchilik so'raydi, yupqa ekan. Yo, nima ekan? Oldinga rossiyskiy deyishadi, qalin bo'ladi. Agar buni ham hozir zavod bundan-da qalin qilib chiqaradigan bo'lsa, bu 8-9 gram bo'lib ketadi. Og'ir bo'lib ketadi. Og'ir bo'lib ketadi, keyin puliga chidashmaydi. Lekin shuni o'zi standart javob beradi hamma yoqiga. Shu qalinligi, tayini, baqvatligi. Hamma gilamni o'sha gram shuni ichida pillo bor-da, aka. Bu haligi og'ir nima deyishadi? Yo'q, qaysidir tomonlama qalta aldab, shuni olish yo'q bu yerda. O'shani aytdim. Shunda. Ha. Chunki 77 qo'shamiz.
Obşi gramı 15.58. Bunu kupetiramın 500 bin. 7.790.000. 7.790.000. Ben şu komplekt bol yaptı dostlar. Bana şu komplekt böyle çıralım. Mana dostlar, qo'ldan kelgancha mana tanishtirib o'tyapmiz. Narxlarni endi hammasini ilojisi yo'q aytib o'tganimizdek, lekin qo'ldan kelgancha hammasini aytib o'tib ko'rsatib o'tyapmiz do'stlar. Mana bunisini ham ko'rsatib tanishtirib o'tishdi. Bularni mana ko'rishlaring mumkin. Hammasi o'zingizgacha chiroyli. Narxlari o'sha 500 ming so'm, aka bularni o'sha aytganingizda. Buna misolan 6.68 sirojkasi, valdami? 379 üzügi. Hı-hı. Yalar ham şu pat brilliant işleniyor. Hı-hı. Çıralım bana dostlar. Kuruyla. Hoş. Şimdi bana bağırıca. Bağdayım komplektör. Harika dostlar. Bana kuru yapsalar. Bana oradan burada çıralım iken. Organ ki doğru okşaydıken bana ise. Başkaça. Ayrıca bu tükkanımızdaki bettiği hazır bir fasallar hamasi yangilik. Uşa 2021-2022 yılda talabiga, uşa modasiga talabiga cevap beradigan narsalar dostlar. Şimdi bana mette bulardan nima derdi? Kim uşlardı? Bular ham şu eksperimental. Aha. Mana ko'ra yapsalar, cha boshqacha chiroy. Bu soqqalar ham tillodan. Tillo. Ha, pisochni deyiladi. Bu pisochni glatkiligi bor, shtorxli agrankaligi bor. Stanok shunaqa chiqaradi-da soqqalar har xilini. İçindeki sipoçkasıya utkızılgın bu. Yani kanakada ipke ya jilkeye utkızıp koyulmagin. Farklı şu bulan fark kıladı. Aaa uzunu içindeki sipoçkası tırlı yöken de. Tırlı. Şunusu bulan fark kıladı. O ette korunup durdu, kırgağı da uzun kurdum. Ha böyle sipoçkası yam kınlama yöken de uslar mı? Hazır. Asım alıp. Uslar verişalı. Bana da uslar koruyla. Mana sipochka arqa tomonini bir ko'rsatsak, mana. Mana sipochkasi qasdi. Mana tillosi do'stlar, mana italyanskiy modelli sipochkaga o'tkazilgan. Aha. Shu zotki bu shunaqangi darajada bo'lib ketgan. Shu darajada. Misol ichiga ip o'tkazib olsa, jilk o'tkazib olsa, naborot ko'proq foyda qiladi, lekin naqlishmaydi. Mana shaki necha pulga tushadi shuni? Bu kelinlargacha nima ekanda, sovg'aga, boshqaga. Ta, buni gram 500 ming. 500 ming. 500 ming 45. Aha. 16.75. 16.75. 500 ming so'mlikning grammi buni. 8.375. 8.375 ming so'm. Hammasini hisob-kitob qilib urib berishyapti do'stlar. Osmonni olib narxda aytishgani yo'q. O'shaning uchun kalkulyator yonlarida hammasini hisob qilib grammiga urib chiroyli qilib berishyapti do'stlar. Endi do'stlar, mana yerda mana brilliant bor ekan. Xo'sh. Brilliantlar da hozir aytib o'tamiz narxlarini. Menimcha mana shu uzilgan brilliant shekilli aka. Shu brilliant haqiqatan boshqacha tovlanar ekanda bu. Aqa o'tsangiz ham, aqa o'tsangiz ham tovlanib turar ekanda. Do'stlar, mana shu brilliant ekan. Tovlanish shunaqangi darajada kuchli. Mana shu zo'r. Brilliantni ustalari Tailanddan kelgan o'zimiz zavod. Dunyo bo'yicha Tailand birinchi o'rinda turadi. Shu brilliant ustida ishlashadi. Brilliant ya, eng toza brilliantlardan. Keyin har bitta brilliant sertifikati bo'ladi. Sertifikati bor. Karati, grammi, har doim 750 ga qo'yiladi. Aha. Haqiqiy brilliant. Bu brilliant degani tri tosh deb o'zbekchaga perevod qilinadi. Toshlar ichida eng tirigi bu brilliant. Bu qimirlab turgan narsada. 585 ga qo'yadigan bo'lsa, yeb qo'yadi. Yo'q-a. Ha, qimirlab turadi. O'shaning uchun 750 ga qo'yishadi. Ha, tilloni 750 nimasiga deyapsiz? Probasiga qo'yiladi. Ana hozir 40 dollar, 44 dollar, 45 dollar, 46 dollar sotishyapti. Bu misol atsolkali ko'miri. Ha, astatka. Qimirimizni sorti bor-ku, birinchi sort. Qimir deganingizda, qimir. Atsolka. Brilliant qachon gramga sotilmagan? Ha, karatga. Karatga sotiladi. Hamma yo'q hisob-kitob qilinib. Esir çıkartmadan satılıyor. Gram görüp satış yaptım, kızları bölüp alış olsun. Ha, bu sizden alaki abunatçılarımız için juda yaxshi nima bo'ldi, ma'lumot bo'ldi. O'ylayman ki do'stlar, mana shunga adashib qolmanglar. Brilliant olganda faqat karatiga olinglar. O'sha grammiga adashib qolmanglar do'stlar. Gram bo'lsa noto'g'ri bo'ladi. Ya har bitta brilliantni qatdan kelishidan qat'iy nazar. Hammasini sertifikati bo'lish kerak. Bo'lish kerak.
bo'lmasa so'ranglar do'stlar. Agar o'sha bo'lmasa u bizdan chiqdi, u kiras u. Paddelka u yaxshi emas. Farq haqiqiy zavodlar hech qachon o'zining hurmatini to'kmaydi-da. Arzon mahsulot chiqarmaydi. Misol o'shani hisobiga chiqaradi. Buni aka narxi qanaqa bo'ladi buni? Hozir tilloga uriladimi yoki brilliantga uriladimi buni? Hamma yoni hisob-kitob qilib, zavodda o'zi narx chiqaradi. Mana shu $1,200. $1,200 mana shu turishi. Turishi. Mana shuning turishi do'stlar $1,200 ekan mana. $1,200 ekan mana shu turish omon. Haqiqatan ham 13 million atrofida. 13 million atrofida bo'ladi mana do'stlar. Ko'ringlar. Karatda 200 bo'ladi, 5.17 karat. Ha, bu hozir mana sertifikati mana ekanda o'zini mana. Ha, o'zini rasmi ham turibdi ekan mana. Men buni qanaqa karta ekan deb turib baqirdim. Dokument ekanda mana. Jemchugi ham naturalni, svet. Chistota, sariq ekan. Ha, vez tirloni o'zida 773. 773 ekan. Proba 750. To'g'ri, sertifikat. Buni sertifikati septi. Ha, buni kadentlar. Bu tushunar. Buning mana shu turishi nech pul ekan mana shu? 1800. $1,800 to'g'ri keladi. Buni shubdi o'zi. Mana hamma toshlar shunda brilliant bo'lyapti-da, aka. Mana toshlar buni 9 million 600 ming atrof. 19 million. Safisi ham toza. Aha. Yo, qoraga, ko'kka tortadigan. Aha. Safi, tozasi. 19 million atrofida bo'ladi, deyapti. Mana. I mana qangi silik tilla olaman deganlar uchun ham sharoitlar qilib berishgan. Mana xohlasalaringizdan, xohlasalaringizdan hamma narsasi yozilgan. Bu probalar aka 90 4 9 li ekan. Hammasi 4 9 li turibdi mana. Ko'rinyaptimi? 4 9 li hammasi. Bular aka grammi qanaqa yuradi bunlar? Grammi bularda 1 grammi 860 mingdan boshlanib 860 mingdan. Grammi kattalashgan sari narxi tushadi. Ha. Tushunarli. Grammi kattalashgan sari narxi tushar ekan sal do'stlar. Mana do'stlar. Mana shu nechpil ekan shunda? Mana shuni eng katta hasan bir. 30 gram o'n nechpil edi? Mana do'stlar. Bu yerda mana g'ana hozir bilib bilamiz. Tillomoqchi bo'lganlarga mana slit 26 million. 26 million. Bitta shuni afzalligi dokumentalni chiqimdan oldin misoli toza narsaga qo'qishgan, shaffof chiqishalmagan, bankka qo'yishalmagan, hozir qolagan davlat topshirishlari ham mumkin, banklarga ham qo'yish mumkin, uyda ham saqlash mumkin, to'yana qilish ham mumkin. Hamma narsa. Hozir urf bo'lib ketdi, uzuk, latta, putta, qanaqadir narsalar, undan ko'ra mana shu narsalar bir kun yaraydi. Buni aka, buni olib qo'ysam, misol narxi ham tushmaydi, boshqa ham bo'lmaydi. Ko'tarilsa ko'tariladi, tushsa tushmaydi. Misol 33 kuni chekirdingiz. Biroq nima haqiqatdan ko'rganmisiz? Yomon ishladingiz ham. Do'stlar, mana endi bu boshqacha yana. To'rttalik kompleklar ekan bu. Voy, buni shunaqangi nozik bu ushlaydimi bu aka mana bu? Yo, nozik emas. Juda ham vaqtmasdan. Yo, mana nimasi deyman-da, mana sisimi. Yo, yo, bu просто ipga baylab qo'yilgan. Ipga baylanganmi? Ha, shunaqa o'zi sikochkami, bu zavodskoy keladi. Ha, men uni o'ylabman, shu tilloni shunaqa qilib aylantirish ekan. Ipga baylab, просто ilib qo'yilgan. Bu ham shu eksperimental deydi. Bu kussiz yasalgan. Kussiz, chista tilloni o'zi. Chista tilloni o'zi. Ichida ishlangan. Mana soqqalarini kus qilib ishlagan, agrankali. O'zini tillolar ekanda o'zi. Qimmalagan sari to'lanadi. Proba bunda ham 585 eksperimentalni. Şey 600 ming so'mlik. 600 ming so'mlik. Bu yerda hammasi pastdi 600 ming. 600 ming. O'zi bittagilar sal o'zi bilinib turadi. Noyobroq ekanda o'zi. Mana do'stlar, mana ular ham mana zo'r ekan, mana bu komplektlar ham. Mana uni komplekti tugab qoldi o'zi aslida. Uniki ham xuddi shunaqa qo'yoni, sifati bor. Sotib, buni sira uzugi bo'lmaydi. Aha, bo'lmaydi o'ziga. Uzugi bo'lmaydi, faqat qolda o'zi. Ularniki bor qoldi. Hammasiniki bor. Birortasini menda hisoblab bersangiz. Qaysi bir? Chiroylisini o'zingiz bir nima qilingcha aka. Ha, shuna. Mana ikkita. Ha, mana shu ikkalasini hisoblab berishadi do'stlar. Kimga ma'qul kelsa unisi, kimga ma'qul kelsa bunisi bemalol mana telefon qilib zakaz qilaverasizlar. Uni kitoblayotgan aytib o'tganimizga chiqarib berishadi, chiroyli qilib uylaringizda o'tirgan holda mana bemalol bizni Arzon savdo kanali orqali xarid qilishlaringiz mumkin. Barcha anaqangi tillo, toza onun fabrikası, fabrikada emlak işmanı. Zavod. Zavodda narsalar hamma.
Ostida chiqadi. Bu narsalarni biz xarid qilishlari mumkin do'stlar. Ya общий граммi 20 ga 13. 20 ga 13 mana shu narsani hozir. Ha. Tamam. Ketmaymiz. 12 million 78 ming so'm. Mana. Ha, Aman aka to'g'risini aytsam narx zo'r aka to'g'ri. Ko'zsiz. Tilla ekanda. Hamma yo'q, tilladan. Soqqalar aylanadi, minus. Ha, ha, aylanar ekanda buni. To'g'lanib turar ekanda o'zi nima bo'ldi? Shavon ko'rur. Qani? Ha, ha, elegan joyi. Ularda chiqadi-da. Shunaqa ekan. Narxomon zo'r, 12 million deb yozgan ekan. 78 million. Shu beramiz. Aha, ozmos skidkasi bo'ladi. Agar zakaz qilsalaring do'stlar, mana shu yerdagi barcha narsalarni aka mana shuna qilsa ham bo'lsa kerak. Hozir mana shu narxda zakaz qilishsa, yo'l kirosini bepul. Dastavka bepul. Do'stlar, mana sizlarga yangilik. Dastavka bepul, mana shu narsalarni lubboysini zakaz qilinglar uylaringizda o'tirib. Ammo hamma narsaga javob dokumentalni mana shunaqangi xohishlardan olasizlar. Ishlab chiqarish boshqa haligi kichkina zargarlarda ish emas. Zakaz qilsalaring mana shu narsani nimasi ichida. Dastavkasi bepul hamma narsani do'stlar. Bu ham bir qulaylik bo'ladi albatta. 15 u 07 bo'ladi. 15 ming. Aha. Narsal arzon bo'ladi. 9 million 42 ming. 9 million 42 ming. Narxi yaxshi. Narxi bir xil, grammida farqi borligi uchun arzon. Hozir mana keyin biror narsa ilib olishadi-da bekin. Klient o'zi xohlagan sipochkasini oladi. O'ziga yoqqan. Mana bunda bu zavodskiy sipochkasi. Ya, bunda bor ekanda. O'sha hisobiga buni savozgina nima bo'lyapti? Buniki ham bor edi, zavodskiy sipochkasini qo'lonni sotib oldik. Atleni qo'loni ham bo'ladi bularda. Atleni qo'londa qanday quyidagi holat. Aha, zo'r. Narxlar zo'r. Musofirda yurgan obunachilarimiz bo'lsa, Rossiyada misol Turkiya, Koreyada misol bizni ko'rayotgan turgan bo'lsa, zakazni qilib uylaringga jo'natsalaring, opalaring, singillaring yo bo'lmasa o'sha onaxonlaringga jo'natsalaring chiroyli qilib yetkazib berishadi. Albatta, juda xursand bo'lib qolishadi uydagilar ham. Mana shu yerdagi barcha narsalarni mana do'stlar, hammasidan bor. Endi do'stlar, hozir u tomonga o'tamiz. Bu tomonda hozir nimani ko'rsatib o'tyapmiz? Hozir u tomonga o'tib, bu tomonni ham bittasiga tanishtirib, mana kimda qizi bor do'stlar, kimda jiyani bor, mana bularga mana shu yerdagi narsalar mana. Buni albatta kompleksiyalar hamma narsasiniki bor. Mana 500 ming, 700 ming shu arzimagan narxlari ham juda chiroyli. Mana shu brendi ostida, fonim brendi ostida chiqib turgan barcha tillo mahsulotlari do'stlar. Aka, bitta kumushmi? Bular kumush. Oh, zavod endi yo'lga qo'yilyapti. Yo'lga qo'yilyapti. O'tgan safar kelganimda yo'q edi mana bular. Misol kumush bilan o'zim qanchadan beri shug'ullanganman. Ha, ha. O'zi siz shuni ustasiz. Ustasi emasmi? Yo'q, tushunasiz demoqchiman-da. Tushunaman. Ha, misol men ham oldin Turkiyadan kelganlarni olib sotib yurardim. Zavod ishga tushmaganda. Ha, ha. Men ham o'sha Turkiyadan kelganlar zavodni bilardim-da endi. Bormaganman, ko'rmaganman. O'shaning uchun shu bilmagan, ko'rmaganlarga aytamiz, shu zavod bilan buni ishlab chiqarishda yerni osmoncha farqi borligini mana bu to'g'risi endi bildim. Ha, ha. Misol mana shu narsalarni kelganiga 8 oy bo'ldi. 8 oy ichida hali kumushni qoriyadi degan narsasi bo'ladi, lekin haqiqiy zavodniki hech qachon qoraymas ekan. Ha, mana shunda bildingizmi? Mana shundan men bilib oldim. Haqiqiy zavod kumushi qoraymaydi. Qoraymaydi. Normasi joyida bo'ladi. Buni ham tozadan ishlashadi-da. Endi o'shanda ham shu aytib o'tganingizdek, o'sha narsalarni to'g'ri qo'shishadi, to'g'ri taknalar qilib turib chiqarishadi-da buni, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. O'shaning hisobiga bular qoraymaydi. Kichkina ishlab chiqarishlar qayta ishlangan lo'mlarni eritib turib chiqarib yuborishadi-da. Ichiga ozgina tonaqa tozza qo'shib yuborishadi. Tavakkal. Ha, o'shaning hisobiga narxlar arzonroq. Misol, mana shu yerda 8 oy ichida men boshqa joyda kumushlarni kerak bo'lsa, har oyda yuvib tozalashardi, qorayib ketavergan. Ha, ha, ha. Lekin mana men shu narsani guvohi bo'ldim. Ayniqsa mana bu yillari. Ha, ha, ha. Mana bu yillar ham tez qorayadi deyishadi, lekin qoraymasligiga garantiya beraman. Bu aka tilloda yaltirab turibdi hozircha. Bu tilloda yaltirab turibdi. Hatto ham
Do'stlar, mana hali ololmagan ma'lumotlaringizni hozir berib ketishyapti. O'ylaymanki, obunachilarimiz juda foydali bo'ladi, chunki bu narsaga qiziqadigan har bir inson, ayollarda har biri qiziqadi. To'liq ma'lumotni mana akamiz berishyapti. Aka, buni kumushlaringizni narxi, aman uzuklarınız hem cüda mıydı demek yani? Skromni kendi. Ama size. Kaç kendi ama size başka bas, ber ortak cana mı? Gayet iyi ligi baş, uzun uzun eski modelden. Koyun ama size İtalyan eski dizaynda çıkardı. Gram kana kabul etti ki bunlar. Gram 40 bin lira. 40 bin lira. Şubir ama. Şubir lada. Eğer dostlar zekas kısalarını ayıta bu tkanımız dek, yol kirası, bepul, üylaringa borgani çe dostlar. O'shalar sani ham hisobga olinglar. Uylaringda o'tirgan holda zakaz qilasizlar. Bepul o'zlar uylaringa yetib kirib keladi. Sipochkalaringiz aka tillo ularmi? Ha, ular emas, tillo. Bularning grami o'sha 585 ekan. Probasi 585 plus proba. Ha, plus proba. 500 ming so'mdan gramini chiqarib berishora. Men ishdan birortasini akamdi. Sal, mana shunisini nima ko'rayinchimi? Ikkinchisi. 180. İkincisini ha, ko'rdingiz-a? İkincisini ko'rishdi mana shuni. 930. 930 ming so'm bo'ladi. Aha. Manuscu ekan mi? Kortaro. İnçikke deygini gramı italyanski modelde. Italyanski modelde. Aha. Tak, on turu 2 gram. On turu 2 gram. Uzi küçük nege okşu ediyor. Hı hı. Üncü döyen bakar. Hı hı. Tak, 7 milyon 100 bin. 7 milyon 100 bin son. Hazır çıkarı verişti. Yol kurası içi de dostlar. Şu an istatı otamız. O'ylanmanglar do'stlar, hali aldanib qolaman boshqa deb, chunki bu aytib o'tganimizdek hammasi toza ishlar, aldanishmaydi, ishlariga hammasiga javob, o'sha o'zini nimasi ham bo'lsa kerak ekan, garantiya ham bo'ladi. Garantiyasi ham bo'ladi, garantiyasi ko'proq probaga bo'ladi. Probaga. Zavod tikiliga bo'ladi. Aha. Buni faqat probasini kompyuterda tekshirtirsa, o'zlari, keyin odamlar ishonch hosil qiladi-da. Ha, ha, tushunarli. Bu uni tekshirtirishda yo'li qiyin emas, misol yo'llari qaytadi tushganda. O'zimiz media pakda ham ochildi. Bor, kompyuterni proverka, proba tekshirish. Bemalol tekshirtirish bo'ladi. Tekshirtirish bo'ladi, aha. Do'stlar, endi mana bu yerdagi narsa. Hamma zilalarimizni kololari, kolondan. Aha. Aytib o'tganimizdek, 1 grami 500 ming so'mdan mana shu tegla, mana kimga ma'qul kelsa olaverasizlar, mana kolonda o'zi ekan bu. Komplektdan qo'yib olaverasizlar, xo'sh. Endi mana tegilar, bular bir ajoyib do'stlar. Boshqacha turadi bular baribir. Qolalarimizda yaxshi bo'lgan. Bu narsalarni ham aka, hozircha men aytib o'taman. Originali bizda. Originali zavodi kelgan odam qo'li bilan shoq ko'rsa biladi o'zi. Bu narsani ana eski Bakinski Kievich deyishadi-yu 300 gram deb. Oldin bo'lgan rostdan ham. Oldin ham chiqqan o'zimiz kanaldan bu narsa. Hozir aka bitta zo'rini bitta olib ko'rsatasizmi? Mana do'stlar, hozir mana shunisini ko'ringlarchi. Turishini o'xo, o'sha toshlari ham yaltira, bir boshqacha o'zi tovlanib turibdi, mana ko'ryapsizlar. Tovus deyishadi. Mana do'stlar, ko'ringlar. Mana yerda har xil turidan bor. Yosh qizlarimizga, kelinlarga mana shular, mancha bu xonaxonlarga juda yaxshi ketadi. Hozir bitta ikkitasini urib beramiz. Ma'qul kelsa zakaz qilsalaring, uylaringizga chiroyli qilib, dastlabkasi bepul pulga yetkazib berishadi do'stlar. Endi bugun bo'pti mana video. Mana bunaqalar nomer rasmlar. Aslida ham tanishtirib o'tamiz. Xo'sh. Nomer brend ostida chiqib turgan, albatta, tillolar. Yo'q. Bu yerda mana gram yozilgan, razmeri 585 plus proba do'stlar. Vez 31.2 ekan. Ha. Ko'pchilik buni og'ir deyishadi. Voy deyishadi. Buni paddelkasini grami 15 dan bo'ladi. Bu o'zingiz mana. Juda ham baqvat bo'ladi, taylari ham. Juda ham qalin ishlanadi zavoddagi. Ko'pchilikda to'g'ri keladi, bilay olmoqchi bo'lib, puli yetmaydi. Puli yetmaganligidan keyin biz ularga tushuntiramiz. Ikkita qo'lga olgandan ko'ra paddelkasini, misol, zavod tikini bittasini olsalar, chiqishadi tozasini. Ha. Hozir farq shunda 30 gram 15 million bo'ladi. 15 million. 30 dan ham oshiq. 31.2 ekan. 31.2 ekan.
Bunu bizde gidiyordu 15 yıl dizaynda var. 15 yıl dizaynda. Oldingilerden anca fark kıladı dizayn. Numara ki teknoloji İtalyanskiydi. Metlerden yani oldun bir kılda bugün. Bazı bana pisoç niye var mı bana? Uzun turşunu çıkıp acıratan mıydı? Bir kılda böyleydi. Topinchi? İçidegi nimalari har xil naqshi. Har xil. To'g'ri, to'g'ri aytdingiz. Bu pisochni qumli. Bu o'sha qanotga o'xshaydi. Ha, qanot. Kiyo ham shu 30 gram. Ha, aman, kiyo ham ikki xil chiroy berar ekanda. Haqiqatan mana bitta nimani o'zi ikki xil chiroy beryapti, do'stlar. Mana ko'rinib turgan bo'lsa. Mana buni shu pisochni yo'l sarig'da ishlangan. Jolt edi. Mana qizil. Hozir buni 15 million 15.5 milyon kançaya düşerken de iyi plus içi de Beeple dostlarkası dostlar. Yok, yana çüşü veriyoruz. Yana çüşü veriyoruz. Bu çüşünü kızıl. Kızıl yakın bu. Aha. Yani dostlar koruyasınız. Sarı da süşü yaptı bari. Şimdi tıllı yakın uzu. Tıllı uzu sarı ki uşağına kısabı ki. Bana kelinçiyle bakarken ha. Yakın bana şunlar ha. Nasıl kelinçiyle bakarken? Bunlar izi. Bana kelinçiyle bakarken. Koruyla dostlar. Akıl ki yanını. Akamız geçselerin çırağıyla kılıp git kızıp birleşerdi. Bana şu yamcı da zor ekim. Bu asatlı mentimi saat tükep kaldı. İçide bunun ne kadar selamı cüde kokudu. Sümmeli yan mesela. Ha bu... Hazı bitti kaldı bundan. Bunu kolge uğraya göller yan bari. Ha şu ne çıplak ya meşe? Bu 2-2 mevri. 2-2 mevri az. Şunu öyle versin ki. Bu yamak ya tılla mı şuna kanka? Sümmeli. Tılla. Turp geliyordu bunu. Evet, hala desem. Turp kesin miydi? Buna kası gelirken açılmaz ya, buna kası kesin miydi? Ben ilvası, başka kısa şikayet etmiyim. Doğru ayıtasın. Ne ama turp ki? Nar kança buldu ki şunu? Tabii, nar turp etmiyordu. Bu lan nar 550 miydi? 550 miydi? 550 miydi? 1 milyon 215 milyon. 1 milyon 215 milyon yaptı bana. Masjiddagilaringiz endi hammasi o'sha 550 ming so'm. Yo'q. Har xil mi yoki? Mana buni 600 ming degan. 600 ming so'm. Ha, bu o'zi boshqacha nima ekan? O'shuning uchun hayron bo'lib. 500 mingdan. 500 ming so'mdan. Ha, mana u mana qarang. Mana shu narsani ham tushuntiribdi. Ha, buni mana Italiyadan kelgan. Mana. Italiyaniki bu. Italiyan, haqiqiy Italiyan zavodiniki. Mana u mana solishtiring. O'zimizda chiqqan. Sababi nima ekan chiroyli? Texnologiya shu bilan bir xil. O'sha yerda zavod, italyan zavodidagi texnologiya shu yerda kelgan. Aka menga munosib yoqdi. Ha, buni grammi 600 ming. 600 ming. Ha, bu o'zimizda ishlab chiqadi. Bu o'sha nalog rastlashgan farqi borligi uchun 100 ming so'm qimmat. 100 ming so'm, 700 ming so'm. 700 ming. Menga munosib yoqdi. Aka men shuni ham bitta o'rib bering. Mo'jiz obunachilarimizga qaysi bildirlar ekan ma'qul kelib qolsa. 2 grammi. 72. Qayerda mana davobichni razmer qilgan joylari bor, katta kichina qilgan. Ha. E, hali qo'ldan tushib qoladi, men o'ylamas ekanman. Shunaqa stroq qilsa ham oling-a. Chiroyi ham boshqacha. Chiroyi ham uni 5 xil dizayndagi bor, bizda tugadi, bitta qoldi. Lekin keladi-da baribir. Ha, keladi, 7. Million 320 ming. 4 million 320 ming so'm do'stlar, mana shu o'ylaymanki ayolingizga podarka qilsangiz ham do'stlar, arzigulik. Shu Rossiyada yurgan obunachilarimiz bo'lsa, mana qolib sovg'a qilsalaring, uylaringizga chiroyli qilib uzog'i 2 kun, uzog'i cho'zilsa o'sha Qoraqalpoq, Navoiy bo'lsa 3 kunda yetib borishi mumkin. Qo'llariga olishadi, yo'l kirosi ichida. Mana shu narx bo'lyapti do'stlar, yo'l kirosi ichida. 4 million 320 ming so'm bo'lyapti ekan. Mana shunisi narxi juda zo'r narx. Bittadan tavsiya o'tdik. Bunlar ham har xil ekan. Bularingiz ham aka, o'sha aytib o'tganingizdek 500, 600 shunaqangi ketar ekan narxlari. Yo'q, ularning hammasi 500 mingdan tushib beradi. Tushib beriladi. Bular bilinglar. 500 mingdan tushib berishadi do'stlar, mana shularni. Xohlaganlaringizni mana shunda turibdi, mana bitta rasmga olasizlar aka, mana uni bilib bering desalaring, Telegramlarga kirib, ekran ostida nomerlari bor, telefon qilib chiqaverasizlar. Mana ularingiz ham antiqa ekan, aka. Bular ham o'sha italyancha keltirilgan. Ha, italyaniki. Ha, shunday. Hozir aka mana to'ri ham uni tillami shunday. Tillo, tillo, to'ram tillo, arayu ham tillodan. Bezedi ham aman berilar ekan-da, mehrda. Buni sirini
misol İtalya chiqinga bermaydi. Bermaydi. Mana uni qani to'qib olganini aka. Shunda. Mana u Turkiyani bilsiz, sariq tillosi. Sizda hozir Turkiyani tillosi yo'qda, bir ko'rsatib, baliga nima qilib o'taylik desak, iloji nimasi yo'qda. Xo'sh, endi biz do'stlar unisini yaxshi, bunisini yomon demoqchi emasmiz, lekin bu hozirgi bo'y aytib turgan o'sha katta o'sha fabrikani narsasi. Biz shuni sizlarga tushuntirib boryapmiz. Fabrika hech qachon sizlarni aldamaydi. Fabrika faqat shu klient uchun ishlaydigan fabrika, o'zi hamma biladi. O'shaning uchun hech qachon aldanmaysizlar, hech qachon bir boshqacha tushunmovchilik bo'lmaydi, bo'ylayman. Mana ularingiz ham bir rang-barang kelinchaklar uchun ekanda bular aka, hammasi. Baytdagi. Buni aka, mana jemchugingiz bor-ku, mana u. Jemchugingiz ham boshqacha ekan. Buni shunda o'rtalar tilla bo'lyaptimi aka shuni? O'shani turli. Bu ham o'zi qizlarga juda boshqacha turadi, chiroyli. Bu komplek edi bo'yni bilan. Ha, bo'yni sotilib ketdi. Aha. Mana yozilgan, hamma yozilgan. Narxi 1 million 950 ming. Bu turish, ha? Turish. 1 million 950. 12-18, tillosining grammi 2.41. 2.41. Aha. Bu ham o'sha men aytgandek, chizik pochkasi. Tillodan. Aha, ko'rinib turibdimi? Ha, duri ham toza turib, mana durini tozaligini qattan bilasizlar, razmeri har xilligini. Ha, buni katta bu kichkina. Toza dur qo'ying. Aka, mana shu dur nimadan qilinadi, sen bilmaysan. Mana shuni endi qiziqaman. Endi? Mana turdi. Bu ham qandaydir nima narsada bir, dali naturalni narsami deyman-da shu. Bu naturalni, buni sunisi bir xil bo'ladi. Ha, razmerda. Ha, sunisi bir xil bo'ladi. Yaxshi, oz bo'lsa ham mana ma'lumotni beryapsiz. Mana shu dur ham mana shunga do'stlar mana har xil razmer bo'lar ekan, dur bir xil razmerda bo'lmas ekan. Hali bir yil bitta kino ko'rdim, mana shunaqangi qanaqadir gullarni ichidan shunaqa jimchuk o'xshagan narsa olishini ko'rdim-da. Ha, uniki pachoq bo'ladi. Uniki pachoq bo'ladi. U o'zi jimchukda, dur bilan jimchukda farqi bor. O'sha jimchuk, u ham jimchukka kiradi o'zi aslida. Chig'anoqdan chiqayotganiki yapaloq bo'ladi. Yapaloq bo'ladi. Uzunlar ko'rdingiz yo'q? Ha, ha, ha. Ha, mana ko'rsatib o'tishim. Chana ichidan chiqqan yapaloq bo'ladi. Ha. Qachon? Shu narsani ham qarang, odamlar topib bo'lsa shu narsaga qo'yib, buni nimasi ham, bu ham hech narsa yo'qotmas ekanda o'zini sifatini. O'shaning hisobiga. Aka, endi battagilaringiz asosan mana bu har xillaringiz, bular o'sha o'zini narxi bor shekilyapmi, kelishmasanmi? Bitta ham o'sha 600 mingdan 500 ming. 600 ming so'mdan 500 minggacha bor. Mana bu 600 minglik. Aha, ikkinchisi? Ikkinchisi. Tak, bular mana bu ham 600 minglik, bular o'zi 500 ming. Aha, grammi. 350 ming. Grammini aytyapsiz sizlar? Ha, 1 grammini. 1 gramm narxini aytyapsiz. Buni oq tilla. Oq tilla. Ha, o'sha ham chiroyli. Chiroyli narsa. Buni bizga Amerika beradi dizaynini. Amerikaga eksport qilinadi. Bu oq tilla. Tak, buni 750 ligi bo'ladi. E 585 lik. Bu 585 ligi grammi 20 gram. Buni Amerikada sotishadi, mana narsalarni, og'ir narsalarni. Og'ir ekanmi? Ha, u. Shunaqa ham og'ir bo'ladi. O'g'ri, deyishki, og'ir. Zamonga ham mana. To'g'risini aytsam, birinchi marta ko'rdim. O'zingiz chatda zamonga. Zamonga ham bir boshqacha nima ekanda? Aytdan chiqib turadi mana tomoni. Ha, ha, ha. Proba shuni tayyida bo'lyapti. E probani ham zavoddikini aytib o'taylik, kan zo'r olsa. Ko'pchilik misoli Panonni brendini probasini aytib o'tsak, mana u bemalol o'qisa bo'ladi. AFD o'zini brendini pechati bor. Ko'rsatamikan siz? Yaqinlashtirsak. Xira bo'lib qoldi, ko'rsatmadi. Buni rasmga olib tashlab qo'yaman. Ha, oldanu ko'pchilik aytadi, e xumo qush. Fanondiki bo'ladi deyishadi. Hozir xumo qushni hamma ishlab chiqarishlar qilyapti-da. Shunda Fanon o'zini brendini, pechatini o'zgartirgan. Yangi. Yangi AFD 585 plus. AFD 585 plus. Mana eslaringda qolsin do'stlar, buni o'zini o'sha rasmiy, o'sha o'zini bu nimasi? Pechati. AFD. Buni xalq bilmaydi.
Xalq xumoqish qo'yilganda oldin qanaqadir xumoqish qo'yilgan ot ko'p ishlab chiqarishlar qiladi. Xumoqishi bo'lsa fanon deb o'ylaydi-da. Lekin yo'q, u fanon emas. Fanonda mana AFD bo'ladi 585. Tushunarli. Amanjon juda og'ir ekan aka. 20 gramdan oshiqroq. Ular buni gram 500. Nechpul ekan aka, mana shuni bitta aytib oling. Juda o'zimga ham qiziq bo'ldi mana shu. 585 dedingizmi? 25.04 gram. 25.04. 13.772.000 so'm bo'lar ekan. Albatta do'stlar, zakaz qilsalar hozirroq tushadi va to'liqroq ichida bo'ladi. Endi bayta aytib o'tdik-ku, adashmasam, barlar. Bu brasletlarni hammasini bo'yni bor. Bo'yni bor hammasini. Mana ularingiz ham narxi o'sha 500 qancha? 500 ming so'mdan gram. Buni yana detski bilaylar ham bor. Ha, o'sha detskini bir ko'rsatib olsangiz. Detskilar ekan. Detskilar. Shu 1 yoshdan maktab bitirinchi to'qsa ham bo'ladi. Ha, yaxshi. Mana do'stlar ko'ryapsizmi? Strahovkasi bor. O'zi nimalari? Nech pul ekan aka bu shunda? Tak, 318, shu 1.5 milliondan chiqadi. 90, 1.590.000. 1.590.000 so'm do'stlar ichida hozir ko'pchilik qimmat deb o'ylashi mumkin, lekin o'zi butun dunyoda oshdi narx. Na, o'zi hamma narsa oshib ketdi. Avtobus oshdi aka. Shuni aytib o'tdi, qimmat deb. Hali xabari yo'q odam qimmat ekan deydi-da, borib eski narsalar olib qochishi ham mumkin. Endi do'stlar, mana bularda nima derdi? Bo'yinga sipochkalarmidi? Sipochkalar mana mana qanga har xillari. Xo'sh. Xo'sh. Endi aka, mana shuni eng kattasini bir gramini o'ramiz aka, nechi qanchalik bo'ladi ekan? O'rtanchisi eng arzonrog'ini bir. Maxsik mana do'stlar ko'rinishi. Buni mana aytlari qanaroq ekan, bag'i yupqaroq ketgan ekan mana bularniki ekan do'stlar. Bu 50 gram. Bu sariq ekan aka, bu qizil ekan. Ha, bilib oldim o'zi mana. Bu 50 gram. Aha. Bu 30 gram. Endi-endi. Nimaga? 50 gram, 30 gram, bu 400. Pishirilgan tillarni bidini katta beradi, gramini yengil beradi. Men buni hozir bacha og'ir deb o'yladim. Yo, buni aslida og'iri ham bor, xohlovchilarga 100 gram, 150 gram bo'ladi. Bo'ladi ha. Lekin biz hozircha olib kelganmiz, talab bo'lsa, yarim kiloligini ham olib keladi. Ilojisi bor, ilojisi bor. Zakaz bersalaring ham do'stlar, misol qanaqangi gramda mana shu narsadan qildirib beringlar desa, misol ilojisi bormi ko'sh narsani? Bor. Faqat shu yaxshi narsa zakaz qilsalaring kattaroq og'irrog'idan chiqarib berishadi o'zlari. O'zlari aytishdi mana do'stlar, chunki hamma narsa o'zlarining qo'llarida. Bu telefon bilan bajariladigan narsa, to'xtamay aka, telefonsiz hammasini chiroyli qilib berishadi. Hozir mana shular narxini. Ularni ham brasleti bor. Bor-a brasleti. Albatta yo'q, tugadi. Aha. Uni shu magazinimizda ana bor. Aha. Buni aka gramini nima qilib bering, narxini qana bo'ladi? 934. Mana shunisi. 934 24.670.000 50 gram. 24.670.000 so'm 50 gramlik do'stlar. Shunda grami 500 o'ylayapmiz do'stlar aka. 500 ming so'm. Xo'sh. Endi mana shuni ham bir hisoblab berasan, bu qizil ekan. Tak, bu 29.43. 29.43. 14 million. Yaxshi aka. Zo'r. Ana do'stlar, narxlarni aytib o'tyapmiz qo'ldan kelgancha. Ma'qul kelsa albatta sizlardan chiroyli like bosib bizni qo'llab-quvvatlasalaring, akamizga telefon qilib zakazni beraverasizlar. 12 ta viloyatga dostavka bor, dostavka bepul do'stlar. Xo'sh, mana endi bulari. Aka, mana ularingiz oq tillomi shunda? Oq tillar ekan. Qizchalarga, kelinchaklarga mana narsa yaxshi ketadi. Mana ko'ringlarchi. Buni yuziga tiroshkasi ham bor. Komplekt bo'ladi. Buni grami nechta bo'ladi? Oq tilla. Grami oqki bir xil 500 ming. 500 ming so'mdan. 266. Agar proba 500 bo'lsa qimmatlashadi. Ha, proba so'masa. 1.330.000 bo'ladi. 1.330.000 so'm ekan. Xo'sh, mana oq tilla olmoqchi bo'lganlarga. Endi aka, mana shu tegalaringiz ham narxlari asosan shu 500 ming so'm, ha? Hammasi 500 ming. Hammasi 500 ming so'mdan. Gram mana bitta o'zimiz qilganmiz, mana padlinni kolonga sipochka qilib qo'yganmiz o'zimiz dizayn.
Baklavacılar bu sefer alıştırıyorlardı. Başka bir konu olaydı. İlisi poçikasını uzun olaydı. Afiyet. Mana do'stlar, sharoit bor xullas do'stlar. Kulonni boshqa qilib sipochka meni qo'shib bering akangizga, uni ham qilib berish o'radi. Zakaz qilsalaring bo'ldi, chiroyli qilib yetkazib berish akamizdan do'stlar. Xoshman etdi. Undan ham chiroyli. Oqda oqda yangilanganlarni kulonlar. Oqda yana ham chiroyli turar ekan, aytinglar. Chiroyli. Mana unda undan ham chiroyli ekan, hozir ham o'tamiz. Mana qaranglar do'stlar. Voy. Osha Lahmacun 600 milyon. 600 milyon. Halik ayette turgan noyoblar ekan da bular. Shuni kolonlar. Kolonlar. Mana do'stlar, grami 600 milyon. Mana mana soqqalari ruchna yasaladi. Ha, ayette aytib o'tdingiz mana. Imini mana zanjir stanokda chiqsa ham, mana hamma mana yasalgan, mana u ham stanokda chiqadi. Imini mana o'rtada bilan ikkita chekkasidagi buni ruchna yasaladi. Uni mashaqqat uni yig'ib chiqar ekanlar, chunki katta ko'rinib turibdi, ichida tillali simi bor. Tillo simi bor ekan ichida. Yomon bo'lsa, problem bo'lmasin. Shunaqa. Mana tovlanib nima berib turishini shuni qarang mana svet. Sizda ko'ryapsizlar, tovlan svet beryapti. Qimmatlagan. Boshqacha. Yangi narsa bilan. Aka, mana shunisini bitta o'rib beringchi, mana shuni. Mana shuni o'zini. 642. 3 milyon 852 2 milyon 642 642 iken gram dostlar. Bana bunlar. Bettekiler hamasi şu 600 milyon bize iken 600 milyon gram dostlar. Şimdi dostlar ne dedi? Juda ko'p pulni ko'p obunachilarimiz uchun menimcha bittagilarmi-ki yo? Yo'q. Bular ham shu o'rta narxmi? Qalin, juda qalin ekan. Masalan, olib kelganimiz. Yo'q, mana juda qalin, menuningizni qarang, o'sha to'xshat ko'rinadi. Yo'q, to'g'ri, 300 gram. 27 gram. Mana shu chiroyli ko'rinyapti, bildingiz? Mana uningizni qarang, aka, buningiz haliga 17 ko'rgan uzugingiz. Ko'rganimizni kompleksini addeyni bo'yni. Hozir ham tanib qoldim, bu qanaqa do'stlar, bu ham dahshat ekan, chiroyli. Aka, men shuni bitta olib ko'rsatasiz endi iltimos. Sizni nima qilamiz endi? Mana do'stlar qaranglar. Menimcha har bir obunachimiz o'sha apa singillarimiz bo'lsa, menimcha yoqadi deb o'ylayman. O'zimga ham ma'qul keldi, to'g'risini aytsam. Mana ko'rinish. Dizayn juda zo'r ekan. 27.49. Grami qanaqa bo'ladi aka buni? 27.49. Yo, yo, nimasi? Narxi 500 ming. 500 ming so'm. Ammo aka, bu yerda o'zim ahamiyat beryapman. Bu yerda sarig'ini urishibdi. Ha, qizil. Sariq. Urib ketishdi. Shunaqa ishlangan, soqqani rangida farq yo'q. Do'stlar, mana bu rangi ikki xil bo'lyapti mana. Bunisi qizil, bunisi sariq tilla bo'lyapti. Dokumentga sariq yozilgan. Dokumentga soqqani o'ziga qizil qo'yilgan. O'sha 585 plus pro va bilan do'stlar. Nechi gram dediz akam? 27.49. 27.49 gram akam. Mana. Mana mana chiqdi. 27.49 gram akam. Nechi pulli bo'lyapti aka shunda? Tavis, rangi. Rangi, ha. Kodi, shtrix kodi. Shtrix kodi bor ekan. Dokumental. Buni olsalar yana bunisini tashlab yubormanglarda do'stlar. Agar nima bo'lsa zakaz qilib qolsalaring, zakaz qilinglar, barchalarga tavsiya qilamiz. 13.745. 13.745. Ammo aka, to'g'risini aytsam yaxshi. Zo'r, vabshe. Hozir bo'yinlarimizdan qanchasi tugadi? Ha. Sotilib tugadi. Zavod uspet qilgan yo'q. Ha. Hamma viloyatga yetkazib bergan. Endi hozir ham sizlarga ham eksport deyapsiz aka, ham ha, yiliga 6 tonna eksport qiladi zavodda o'zi. Oho, 6 tonna. Xo'sh, do'stlar, mana bu yerdagilarni ham narxi aytib o'tganimizdek, o'sha 500 ming so'm aka bu yerdagilar. 500 ming so'mdan grammajini nima qila olasizlar? Agar qaysi biri ma'qul kelsa, mana videoni to'xtatib, bitta rasmga olasizlar. Akamizga shunday jo'natasizlar. Aka, mana uni bilib bering desalaring, bilib berishadi. Pochta mana yetdi, bir qadam pochtalari chiroyli qilib sizlarga jo'natib berishadi, do'stlar. Hamma narsani mana qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tdik. Uzugi ana shu bo'yinlarga taqilgan kulonlar har xillaridan. Endi do'stlar, mana olib foydalana olasizlar. Rossiyada yurgan o'sha aytib o'tganimizdek, obunachilarimizga tavsiya qilamiz, taklif qilamiz. Hozirga aytib turgan narxlardan ozmoz o'tib berishadi.
telefon qila olasizlar. Yo'l ko'rasi ichida bo'ladi, do'stlar. Yo'l ko'rasi ham o'zining ichida. Uylaringizga, xonadoningizga chiroyli qilib yetkazib berishadi, do'stlar. Xo'sh. Aka, masam barchamiz sizni tanishtirib o'tdik. Sizga ham rahmat. Endi nomeringizni olsak, nomasi ma'qul kelsa telefon qilish bor, Telegram bor dedingiz telefoningizni. Nomeringizni olsak, 33lik kodi. 33lik 477. Aha. 7707. 7707. Do'stlar, mana shu nomer. Telegram bor. Muloqotga chiqinglar, aloqaga chiqinglar. Chiroyli qilib, mana shunaqangi narsalarni olib foydalanishlaringiz mumkin, do'stlar. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizi bugungi videomiz fonun brendi ostida chiqyap turgan barcha mana shu tilla taqinchoqlarni sizlarga ko'rsatib o'tdik. Yevnoqangi silik tillalarni. Albatta ma'qul kelgan bo'lsa sizlardan chiroyli like va kommentariyani qoldirishlaringizni so'rab qolamiz, do'stlar. Xudo xolasa bu yili harakat qilib 100 mingta obunachini 100 ming obunachi bo'lishimiz kerak, do'stlar. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.